Bitti. Dersimizden ikinci kısmına başlıyoruz. Demek dersimizden ikinci kısmına kısaca abzorun şunu tur ben ama. Birinci kısmı da bizim makaldik. YouTube kanalı açtık. Doğru mu? Açken YouTube kanalımızdan upakovka kıldık. Yani glavni abloşkasını koyduk, avatarkasını koyduk. İyi mamlaka silkelerini, hamasını kırdık. Doğru mu? Ha? Endi ikinci kısmı kanalını kanalga video joylash. Kanalga video joylash. Ha video joylash uchun mana yeng kanal holatida mana bitta sazlat qilib video joylasa bo'ladi yoki mana bitta eng tepasida plus qismida video yuklasa bo'ladi. Birinchi qismini yodlab qolish shart emas, sababi bunga bitta video qo'yganimizdan keyin bu joy yo'q bo'lib qoladi. Shundan keyin agar biz faqat shu joyni yodlab qolsak, keyingi video qo'yganimizda bu joyni topa olmaymiz. Shuning uchun tepadagi qismi plusni eslab qolamiz, sazdat bo'limini. Sazdat bo'limining ustiga bitta bosganimizda dabavit video bor va jonli efirga chiqish bor. Jonli efirga chiqish hozir amalga oshirib bo'lmaydi, sababi YouTube'ni endi ochdik, 24 soat o'tishi kerak eng kamida. Mana profil 24 soat turgan bo'lishi kerak. Keyin nacha translyatsiya qilib bemalol jonli efirlarga chiqib YouTube'da translyatsiya qilsa bo'ladi. Xo'p, bu qismda dabavit video va o'zi ikkitagina qism turibdi, to'g'rimi? Vaqt o'tgan sari podpisik soniga qarab bu qismda qo'shimcha funksiyalar qo'shilishni boshlaydi. Aproslar qo'shiladi, rasmlar qo'yish imkoniyatlari chiqib keladi, quruq tekstlarni o'zini yozish imkoniyatlari qo'shiladi. U podpisik soniga qarab o'zgarishlar bo'ladi bu qismi. Hozir mana dabay videoni bosamiz va videoni kompyuterdan yuklash uchun menyusi ochiladi. Xo'p, mana bu qismida biz kompyuterdan birorta videoni mana shu yerda tanlashimiz kerak bo'ladi. Vibrat fayl. Xo'p, video tanlaymiz. Misol uchun mana bu yerda ayni vaqtda har xil videolar bor ekan. 5 sekund har xil videolar bor. Tak. Agar videoyimiz mana bunaqa formatda bo'lsa, ya'ni 1080 ga 1920 formatida bo'ladigan bo'lsa, bu holatda bizani videoyimiz agar 1 minutdan kam bo'lsa, bu shorts video hisoblanadi va YouTube'da shorts deb qo'yiladi. Agar bizani formatimiz mana bunaqa yollamachasiga, ya'ni 1920 ga 1080 ko'rinishda bo'ladigan bo'lsa, bu full ekran hisoblanadi. U shorts hisoblanmaydi. U to'liq ekran hisoblanadi. 1 minutdan oshuv videolar hammasi katta ekran hisoblanadi. Xullas, uzunroq formatdagi videolar hisoblanadi. Yo, betdan birorta video tanlab turamiz. D-diskdan. Tak. Megabaytini sal kichkinaroqlardan tanlab turdik. Oho. Mana 2 megabayt ekan. Atak YouTube'ga har doim kattasini videolar qo'yish kerak. Kattasida bo'lsa juda ham zo'r videolar. Nu xira bo'ladigan videolarni maslahat bermayman. Eng yuqori, misol uchun gigabaytgacha, misol uchun mana Nev Turing degani bor ekan, 741 gigabayt. Bo'l shuni qo'yish kerak. Agar bundan kattasi bo'lsa, shuni qo'yish kerak. Nimaga? YouTube'da kattasi juda muhim. YouTube'ga kiradigan odam har doim eng yuqori nimani ko'rish xohlaydi? Sifatli narsa ko'rish xohlaydi. To'g'rimi? Interneti yo'q, megabayt yo'q, odam daj YouTube'ga kirmaydi ham. To'g'rimi? YouTube'ga kirmaydi. YouTube'ga har doim interneti kuchli, Wi-Fi bor yoki o'sha internetdan nima deydi, ograniченияsi yo'q odam kiradi va eng yuqori sifatdagi narsalarni ko'rish xohlaydi. YouTube'ga kirib, xira narsa ko'rsa odamga g'ash keladi, ko'rgisi ham kelmaydi, keyingi videoga o'tib ketadi. Bu prosta kuzatuvchi yo'qotamiz, podpischi yo'qotamiz. Qanchalik bizani videolarimiz sifatli bo'lsa, tiniq bo'lsa, qo'shimcha podpischilar yig'ish imkoniyatimiz bor. Podpischik har doim sifatli narsaga e'tibor beradi. Xo'p, открыт qismini bosamiz. Xo'p, ochilishi boshlayapti, yuklashi mana zagruzka qilyapti. Demak, mana bu yerda nazvaniye obyazatelni pole degan joy juda muhim joy hisoblanadi. Sabab sarlavha hisoblanadi. Bu joy mana bunaqa YouTube kanallari bor-ku boshqa. Hozir mana kirlikda mana hamitlarda e'tibor beradigan bo'lsa, mana bu qora bilan yozilgan narsalar bor-ku, aynan mana shu narsa sarlavhalari har bittasini. Mana shu joyda yozilganimiz xuddi shu joydagi qora ko'rinishda chiqib keladi. Odam e'tiborini torta oladigan darajada kuchli bo'lishi kerak. Har xil so'zlar yozib qo'yishadi-yu, falonchi nima qildi?
qamaldi, u qildi, bu qildi, shov-shuv va vohmali gaplar yozib qo'yishadi, to'g'rimi? Ya nimaga? Videoni ko'rsatish uchun ko'proq odamlar shunday e'tibor tortishadi. Demak, aynan shu joy kuchli narsa yozishimiz kerak. Yozish jarayonimizda mana bunaqa narsalar ishlatmaymiz. Qo'shtirnoq. Ya'ni keyin yana bo'ladi-yu, ikonkalar, stikerlar hech qaysinisida ishlatmaymiz. Bunda e'tibor beradigan bo'lsak, mana bularni hech qaysinida qo'shtirnoq anaqa yo'q. To'g'rimi? Mana bu endi bu jonli efirligini bildiradi-ga, znak turibdi. Bu stiker emas. Bu jonli efir ketayotganligini bildiradi bu yerda. O'zlik qo'yib qo'yishgan, bular menimcha jonli efirni o'chirmaydiganlar. Jonli efir 24 soat yoqib turadi. Sababi bular YouTube'da promotor orqali daromad qiladi. Shuni hisobiga bular shunaqa ko'rinishda qiladi. Ayni vaqtda ko'rayotgan bo'lsak, 20 mingta odam ayni vaqtda kuzatib o'tiribdi. Tushundingizmi? Nima uchun boshga stiker qo'yilmaydi? Sababi bor. Sababi, misol uchun oddiygina Google'ga kirib poisk beradigan bo'lsak, bilsak, YouTube'da videolarni ham chiqarishni boshlaydi, to'g'rimi? Video degan joyda. Aynan shu joyda, misol tasavvur qiling, bitta video qidirmoqchiman. Men boshiga qanaqadir stiker qo'yib hayotda qidirganmi? Qidiramanmi? Yo'q, qidirmayman. Yo'q, qidirasizlar. Hech kim qidirmaydi, to'g'rimi? Hech kim boshiga qanaqadir yig'lagan stikerni qo'yib, nimadir so'zlar yozmaydi. Premium so'z yozib ketadi, enterni bosadi. Demak, aynan shunaqa so'zlar YouTube'da mana shunaqa joyda joylashgan bo'lishi kerak. Kontentimizni topa olishi ham kerakdi. Misol uchun mana nimadir yozgan ekan, SMM kurslar deb yozib qo'yaman va hokazo va hokazo. Yana darsh yozib ketiladi. Bu yerda mana bunaqa anaqalar qo'yilardi odatda. Oldimizga qo'yardik mana bunaqa kanalimizning reklamasini. Podpichiklarda mana turibdi, to'g'rimi? Tak. Mana misol uchun mana qilib qo'yib, kanalimizni qo'shimcha ravishda reklama qilib ketish imkoniyati bor bitta. Qo'shimcha ravishda. Keyingi qismi opisaniya qismiga boshiga har 3ta hashtag ishlatamiz. Bu ham mana bunaqada chiqib turadi. Postlar boshida chiqib turadi. Endi bu yerda ham shu ommabop trendda bo'lgan har xil hashtaglardan foydalansak juda ham maqsadga muvofiq bo'ladi. E'tibor berayotgan bo'lsak, 5000 tagacha harfli so'zlar ishlatishimiz mumkin. Juda ham ko'p ma'lumotlar bemalol YouTube'da yoza olamiz. Yozayotgan har bitta ma'lumotimizni ostida ssilkalar kiritib ketishimiz mumkin. Shuning uchun ko'pgina YouTube'dagi videolar videoning ichida gapiradi. Shu narsani biladiki, o'shani oldindan his qiladi va qo'yadi. Misol uchun videoda gapirilyapti. Falonchi mana shunaqa video bor, mana shunaqa anaqa ma'lumotlar bor. Ushbu ma'lumot haqida, ushbu ma'lumotni mana bu saytdan olsang bo'ladi. Saytni ssilkasini men video ostidagi havola postga yozib qo'yaman. Shuni ustiga bosib kirasan, o'sha saytga o'tib ketasan degan gapni videoning ichida ishlatadi-da. Ani odamga nima beryapti? Call to action beryapti. Harakatlantiruvchi so'z berib ketyapti, to'g'rimi? Videoni ostida men senga silka qoldiraman deb. Demak, biz shunaqa ko'rinishda silkalar qoldirishimiz mumkin bo'lar ekan. Masalan, mana bu yerda ham har xil so'zlar ishlatib, mana hashtaglar ishlatilsa bo'ladi. Masalan, endi bu yerda hozir men prosta ishlatib ko'rdim mana. Pastki qismida o'sha so'zlar yozib turib, nima edi? Chiroyli qilib yozamiz bu yerda. Chiroyli qilib yozib turib, har bitta so'ziga, bosh harflariga, katta kichikligiga, har bitta detallariga e'tibor beramiz. Xolisay biz buni xuddi Telegramga o'xshab unaqa qilib qalinlashtirish imkoniyatlarimiz ham bor. Ha, sirkalar kiritish jarayoni unaqa o'sha anaqa to'liq formatda yozilsagina o'xshaydi. Tushundingizmi? Ya'ni https yo'q 2 nuqta ikkita dorob i yo'g'i ketdi va hokazo ko'rinishda keturadi. Turur. Va hokazo ko'rinishda keturadi. Xo'p. Misol uchun Telegram bo'lsa bilamiz t.me. Ko'rim. Shunga o'xshash. Demak, misol tak. Mana. Xo'p, razvoy proverka deyapti. Anaqa menishni surk. Qaysidir proverkani anaqa deyapti. Mana proverka haqida gapiryaptimi? Sirka bilan qo'ymay turdik o'shda. Xo'p, keyingi qismida bu hashtag anaqalarni ishlatib bo'lganingdan keyin mana bittagi muhim narsasi bu zinachok deyapti. Endi bu yerda ruschada zinachok yozib qo'ygani bilan biz buni как обложка deb eslab qolsak yaxshi. YouTube обложкасы yoki shapkasi. Shapka. Ya'ni mana YouTube hammasining ustida shapka turibdi. Ustiga borsa yo'q. Ustiga borsa yo'q. Ustiga borsa yo'q.
üstüga olib borsa multfilm o'zim jonli filmlar yo'q. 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 Demak, hammasi ustida shapka turibdi. Aynan shu narsa. Mana bu videoni orasidagi shapkalar videoni ichidan olyapti. Mana bitta biz videoni ichida bo'lmagan shapkani biz bu yerga qo'yishimiz mumkin. Faqat загрузить значокni bosganda boshda talab qilinadigan narsa nima derdi? Kanalni podtvердить qilib olish kerak, ya'ni tasdiqlab olish kerak kanalni. Kanalni tasdiqlash mana bu yerda podtvердить knopkasi i yo SMS ko'rinishda yo telefon ko'rinishda davom etadi. Masalan, Saidoni shtatni O'zbekistonga o'zgartirib turib, O'zbekistonga o'zgartirib turib, birorta nomer teriladi, shu nomerga kod boradi va o'sha nomerga kod terilgandagi kod qabul qilinadi. Boyagi joy mana bu yonmayotgan funksiya yonadi. Tushunarli bo'ldi. Xo'p, keyingisi playlist qismi. Playlist mana bitta bosganda hech qanaqa playlist yo'q. Hozir playlist nima edi? Playlist misol uchun olaylik, bir xil YouTube kanallari bor. YouTube kanallarida har xil janrlar bo'lishi mumkin. Misol uchun kino kanali deylik, ha? Kino kanaliga kirgan odam YouTube'da desak aralash bo'ladi har doim. Ya'ni misol qilib keltiraman. Misol uchun Xizr Abdulkarim kanaliga kirdim, videolariga kirdim. Aralash videolar, to'g'rimi? Bu yerda masalan tasavvur qilaman, kino kanaliga kirdim, hamma kino aralash bo'lib yotibdi. Lekin men o'zim xohlagan kinoni ko'rishim kerak, o'zim xohlagan janrni ko'rishim kerak. Bunaqa variantda playlistga kirishim kerak. Playlistda mana har xil janrlarga belgilab qo'yilgan. Mana bularda ham janr, mana hikoyalar, mana pointer, sointer degan ko'rsatuvi, she'rlari, tushundingki? Demak, biza ham bu yerda har xil janrlarga ajratib ketishimiz mumkin temalar kanalimizda. Har xil mavzularda mavzulashtirilgan. Masalan, janr degani olaylik, kino kanaliga kirdi, boyvik, drama, ujus, triller, ha? Mana shunaqa janrlarga ajratib qo'yishimiz mumkin. Masalan, bostik va novi playlist janrini yozamiz. Olaylik, masalan, mana darslar deb janr ochib qo'ydik. Opisaniyasini yozsanglar bo'ladi, yozmasanglar ham bo'ladi. Isazdat. Mana dars videosini qo'yotganmiz, darslar galochkasini yoqib qo'ysak bo'ldi. O'sha playlistga joylanib ketaveradi. I okay. Mana pastroqga tushiradigan bo'lsak, mana bu joyda bu joyini belgilamaguncha keyingi betga o'tib ham bo'lmaydi. Videoni dars sahnadan qilib bo'lmaydi. Video kimlar uchun deyapti? Video bolalar uchunmi yoki bolalar anaqa uchun emasmi demoqchi? Videoyimiz detski emas, to'g'rimi? Zrosli. Net video needler deti. Ya'ni bolalar uchun emas. Agar biz bolalar uchun qilsak, har xil cheklovlarga tushib qoladigan holatlar bo'ladi. Masalan, detski video anaqalarga mo'ljallangan auditoriyalarga ko'rsatish boshlab qoladi, lekin ularda bizani anaqamiz to'g'ri kelmasligi mumkin. Xo'p, qattaylik. Mana bu joyda mamlaqa holatda turadi. Razvernutda bitta bosadigan bo'lsak, qo'shimcha menyularini hammasini ochib yubordi mana, ko'rdingiz? Xo'p. Bu qismda bizga eng keraklilardan bittasi mana bitta tegi degan joy bor mana. Tegi Davavitek 500 ta harfgacha yozishimiz mumkin. Davavitekni qanaqa ajratamiz? Masalan, bunda mamlaqa hashtag qo'ysa ham bo'ladi, qo'ymasa ham bo'laveradi bemalol. Olaylik mana SMM olsam, ajratmam yozsam bo'ladi. Kurslar deb turib, bitta barobar qo'ysak, u hashtag tegga aylantirib ketadi. Barobar. Bunaqasiga ham ishlatsak bo'ladi mana. Farqi yo'q. Qo'shib yozsang ham bo'ladi, ajratib yozsang ham hashtag teg olib ketaveradi. Bu nima uchun ishlatiladi? Aynan mana shu videoni qidiruvda nima topga chiqarishga yordam beradi. Eng ko'p qidiriladigan so'zlarni ishlatadigan bo'lsak, to'g'rimi? Eng ko'p qidirilgan so'zlarni ishlatib, chotki anaqalar qiladigan bo'lsak, videoyimiz ko'proq nimaga chiqadi? Rekka chiqadi. Nimadir so'z yozib qidiradigan bo'lsak, bizani videoni har doim birinchi bo'lib chiqarishga yordam beradi. Tushundingizmi? Xo'p, keyingi muhim joylardan bittasi mana bu datani syomka qilish joylari kiritilish shart emas. Xohlasang chislosini kiritib qo'ysanglar bo'ladi. Litsenziya degan joyi muhim. Litsenziyada mana bu standartli litsenziya YouTube turibdi, ya'ni mualliflik huquqi bu anaqa YouTube'niki bo'ladi. Kak bemalol foydalanish mumkin bo'ladi bunaqa holatda qolgan auditoriya ham. Mana bu bunaqasi qo'yadigan bo'lsak, bu mualliflik huquqini kakman talab qilaman. Tushundingizmi? Agar xuddi shu videoni yana kimdir ishlatadigan bo'lsa, nima bo'ladi?
model anaqas mualliflik menda va mualliflik huquqini talab qilib xohlasam videoni daje o'chirtirib tashlash, agar juda ham yomon xohlasam kanalni udalt qilib yuborishgacha olib bora olaman. Keyingi qismlari mana bu yerda videoni mana bu shortsga ishlatsa bo'ladimi deyapti. Razreshit boshqalar ham bilsanglar shu ishlata oladigan qilib qilib beradi. Kategoriya nima kategoriyaga bo'linadi bu videoni? Mana bu yerda Ludi blog ustiga bossak, har xil kategoriya turlari bor. Obrazovaniyaga to'g'ri keladi, to'g'rimi? Xo'p, kommentariya degan joy mana bu yerda mana buni ham bossak qo'shimcha ochiladi. Kommentariyalar yoqilgan, mana o'chirib qo'ysak ham bo'ladi. Polni atrofsiz kommentariyani proverka mamlaka holatda tursa deyapti. Proverkaga tushib qolish holatlari bor. Agar выключить qo'ysak, разрешат все комментарии, ya'ni kommentariyaning prямой hamma ochilib tushuradi. Ya'ni prямой yozadi odamlar. Agar bir xillarniki misol uchun senga keldi, sen tekst o'qiysan va qabul qilsang nima qilinadi? Ommaga ko'rinishi mumkin demoqchi. Eng ana parat ko'rinishda qaysi biri ko'proq layk olgan bo'lsa, kommentariyalarning to'proq layk topga chiqarib turadi demoqchi. Tushuntira olmadim. Bir xillarni kommentariyalarni ko'rsanglar YouTube'ga eng anaqa kommentariyani ochib qo'yadi. To'g'rimi? Xuddi shunaqa joyi. Daleyni bosamiz. Mana bu qismi keyin ko'rsatilinadi. Sababi birinchi marta video qo'yamiz. Bu video bu joyga qo'yiladigan narsa videoning orasida chiqadigan elementlar. U hozir qo'yilmaydi. Chunki YouTube'ga endi birinchi video qo'yilyapti. Keyingi qismiga o'tamiz. Keyingi qismi u proverka qismida nastroyka tekshirib ko'rdi, avtorskiy prava topmadi. Ya'ni hech qanaqa qonun qoida buzilishi topilmadi. Ya'ni musiqa ham birovniki emas ekan, zvuk ham birovniki emas, odam ham birovniki emas. Eng oxirgi 4-chi bosqichda kanalga uje chiqarish imkoniyati ograniчение qilib qo'ysa faqat o'zimizga ko'rinadi. Doступ по ссылке qilsa shu ссылка kimda bo'lsa o'shalar ko'ra oladi. Открыть доступ полный hamma ko'ra oladi. Mamitda plan, zaplanirvat degani rejalashtirib qo'ysa bo'ladi, ya'ni qachon chiqishni xohlasanglar butun umrli belgilab qo'ysanglar bo'ladi. 365 ta videoingiz bo'lsa, 365 kun chiqadigan qilib qo'ysa bo'ladi. Terib qo'ysa, o'z avtomatikki vaqtida chiqib keturadi. Mana bu yerda hozir chiqaraman deyiladigan bo'lsa, mana shunga qo'yiladi. Открыть доступ, xohlasanglar prямой nima deydi? Premiera sifatida ham chiqarsa bo'ladi. Premiera sifatida chiqarish xuddi bir jonli efirda chiqayotgandek qilib ko'rsatadi. Premiera efir. Premiera qilib chiqarish. Yo, premierani belgilamasdan shundoq bosadigan bo'lsak, просто опубликовать кнопкасini bosib o'ramiz. Bizani video YouTube'da уже paydo bo'ldi. Mana. Hamma ko'ra oladi shu videoni. Mana. Tushunarli bo'ldi.